Eski tatuaj, растушёвка qilib yurgan opa singillarimizga ko'karib qolgan bo'lsa, o'sha ko'karganni ustidan qo'yib yursanglar, xuddi yangi urilgan растушёвка tatuajdek turadi. O'zini esa shunchaki mana o'smaga o'xshab qo'yib olasizlar, vitaminga ham to'yinadi qoshlaringiz. И xuddi пудровый эффект bo'lib, zo'r теневой растушёвка dek chiqadi. Atigi 1 minut vaqtlaringiz ketadi и все. Влажный salfetka bilanmi yo paxtani ho'llab olsanglar, вот, artasizlar, tayyor. 1 minut o'tdi, paxtani ho'lladim и mana artib tashlayapman, qizlar. Judayam zo'r. Buni fiksator bilan fiksatsiya qilib olaman. Qo'shman. Originalni belgilagan do'kondan topasizlar, qizlar. Judayam натуральный bo'lib turadi. Toproqni растушёвка qilib yurgisi kelmagan qizlarga Qoshmalakda originalni tavsiya qilaman. Qoshlaringizni qalinlashtirib, vitaminga to'yindirib beradi. Bezarar umuman. Allergiya bermaydi sizlarga. Birinchi blok 14-do'konda shu do'kon.